dasturlarimiz davom etadi. Assalomu alaykum. Bu studiya 24. Tasavvurda muvaffaqiyat va bo'lg'usi talabalik onlarining suratini chizayotgan abituriyentlar uchun 5-iyun sanasi muhim kun. Sababi 5-iyundan davlat oliy va professional ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha abituriyentlardan hujjatlar topshirish boshlandi. Oliy ta'lim tashkilotlariga o'qishga qabul qilish va davlat buyurtmasini joylashtirish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi prezident farmoniga muvofiq endilikda abituriyent bir marta imtihon topshiradi va to'plagan balli bilan oliy ta'lim muassasasiga yoki professional ta'lim muassasasiga o'qishga kirishi mumkin. Xo'sh, davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra bu yil qabul jarayoni va oliy ta'lim tizimida qanday yangilik va o'zgarishlar bor? Bugungi muloqotimizda aynan shu haqda so'z boradi. Suhbatdoshlarimiz Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi departament boshlig'i Abduvali Xoliqov hamda bilim va malakalarni baholash agentligi direktor o'rinbosari Farhod Mirzayev. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra joriy etilgan mana shu yangi tizim bo'yicha abituriyentlar ro'yxatdan o'tishi, test fanlarini tanlashi, o'qish yo'nalishi va shakllari to'g'risida qaror qabul qilish borasida qanday yangiliklar bor? Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatan mana kuni kecha qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonida, demak, abituriyentlarimiz uchun juda katta yangilik kiritildi. Bu albatta o'sha abituriyentlarimizni davlat ta'lim muassasalari va professional ta'lim muassasalarida avval test, kundan keyin tanlov tamoyillari o'tkazish belgilandi. Bunda ikkita bosqichda o'tkazish belgilandi. Birinchi bosqichda abituriyentlarimiz bu demak ta'lim muassasalari bo'lsa, ikkinchisidan u yerda hududi va tilini tanlash imkoniyatlari bo'ladi. Ikkinchi bosqichda esa abituriyentlarimizga, demak, 15 kundan keyin test jarayonlarini topshirib chiqqanlaridan keyin, bu yerda bitta narsaga alohida e'tibor berishimiz kerakki, o'sha test jarayonini topshirgandan keyin ertasi kuni uni ballari e'lon qilinadi. Butun o'sha hududda, ya'ni respublikamizda test sinovlari yakunlangandan keyin, demak, 15 kun ichida abituriyentlarimiz ikkinchi bosqichda, demak, ta'lim muassasalari, ta'lim yo'nalishlari, shakli hamda o'sha ustuvorligi bo'yicha tanlov imkoniyati beriladi. Demak, 15 kun ichida abituriyentlarimizga mana shu o'ziga mos kelgan ta'lim yo'nalishini tanlagandan keyin bu bir hafta ichida tanlov e'lon qilinadi. Tanlov e'lon qilinib, uni natijasi e'lon qilingandan keyin bu undan keyin professional demak ta'lim muassasalariga, demak, abituriyentlarimizga 10 kun muddat beriladi. Bu yerda ham o'sha qaysi kasbga, qaysi ta'lim muassasasini tanlash imkoniyatlari beriladi. Avvallari abituriyentlar test sinovlarini alohida topshirishardi hamda kasbiy ijodiy imtihonlar alohida bo'lar edi. Bu yil qanday bo'lmoqda mana shu jarayon? Endi jarayon bo'yicha kasbiy ijodiy imtihonlarni topshirish alohida dastur asosida amalga oshiriladi, chunki o'z nomi bilan alohida iqtidor talab qiladigan ta'lim yo'nalishlari deyilgan. Bu yerda asosiy o'sha sport faoliyati, jismoniy madaniyat, san'at sohasida, san'at madaniyat sohasi, tasviriy san'at va bizda to'liq o'sha kasbiy ijodiy bo'lgan ta'lim yo'nalishlarida oliy ta'lim muassasalarida ijodiy imtihonlarni topshiradi. Bu jarayonda mana test jarayonida ishtirok etadigan abituriyentlarimiz, test bo'ladigan yo'nalish tanlagan abituriyentlarimiz birinchi tanlovda, mana bugundan boshlangan tanlov jarayonlarida ta'lim fan majmuasini imtihon topshiradi. O'zi eng yuqori bilimga egaman deb bilgan fanlarni tanlaydi va test topshiradigan tilini tanlaydi va keyingisi, uchinchisi test topshiradigan hududini tanlaydi va bu asosda, demak, bilim va malakalarini baholash agentligi o'sha hududga, o'sha abituriyentga o'sha tilda, o'sha fanlardan test kitobchalarini shakllantirib beradi. Kasbiy ijodiy imtihon topshiradigan yo'nalishlarga kirishni istovchi abituriyentlarimiz esa birinchi tanlovda o'zida, o'sha bugundan boshlangan tanlovda ta'lim yo'nalishini tanlaydi va ta'lim oliy ta'lim muassasasini tanlaydi. Bu oliy ta'lim muassasasi, demak, qaysi oliy ta'lim muassasasida kasbiy ijodiy imtihon topshirishini belgilaydi va keyin ijodiy imtihonlar yakunlangandan keyin, demak, 3 ta majburiy fandan testga kirib chiqadi va abituriyent o'sha o'ziga necha ball olganligini bilgani, ya'ni qo'lida bali bo'lgandan keyin o'sha keyingi ikkinchi tanlov jarayonida bu 5 tagacha aynan shu yo'nalish bo'lgan oliy ta'lim muassasalarini tanlash imkoniyati bo'ladi. Bilishimcha, bu yil chet tilidan ijodiy imtihon tizimi bekor bo'lib, uning o'rniga sertifikat tizimi joriy etilmoqda, to'g'rimi?
Buyurda hakikaten amca farmanda bu narsa kuzda tutulgan narsa var. Hakikaten am oli sizde bu sebep sakista oli tal muassasalarımızda bu jodi imtihan sifatida o'tkazilardi. Bu yılda bu narsa bekor qilindi. Keyingi yildan boshlab, demak 25-26 o'quv yildan boshlab, demak sertifikat asosida mana shu birinchi yo'nalishi chet tili bo'lgan oliy ta'lim muassasalarida faqat sertifikat asosida hujjat topshirishlar mumkin bo'ladi. Qabul jarayoniga qadar sertifikat olishga ulgurmagan abituriyentlar qanday yo'l tutadi? Bu yerda bitta narsani to'g'ri ta'kidlashimiz kerakki, abituriyentlarimiz bitta narsani to'g'ri chunki hozir qabul jarayoni demak ro'yxatdan o'tish 5-iyundan 25-iyungacha deb belgilangan. 25-iyun kuni nima ro'yxatdan o'tish mumkin bo'ladi. Agar abituriyentlar shu oraliqda agar sertifikatga ega bo'lgan bo'lsalar kiritish imkoniyati bo'ladi. Undan keyin oladigan bo'lsa, demak chunki ro'yxatdan o'tgandan keyin uni tez jarayonlarga tayyorgarlik ko'rish jarayoni uzoq vaqt talab qiladi. Shuning uchun undan keyingilarga uni kiritish imkoniyati bo'lmaydi. Shu o'rinda umumiy qabul parametriga nisbatan davlat ta'lim kvotasining ulushi xususida gaplashsak, kvotalar taqsimlanishi abituriyentlarning foydasigami? Endi kvotalar mana bizda umumiy tartibda davlat qabul parametrlari deyiladi. Bu davlat granti, ya'ni moliyalashtiradigan kvota. İkincisi demek to'lov shartnoma, to'lov kontrakt deyiladi. Oddiy tilda to'lov kontrakt asosida kvota shakllantiriladi. Bu yo'nalishlarga mana bu yildan joriy etilishi ta'lim yo'nalishlari bo'yicha davlat buyurtmasi kvotalari shakllantirilib, tasdiqlanishi belgilandi. Bu demak nimani belgilab beradi? Bu kelgusida bizda qaysi sohalar rivojlanishi yuqori bo'lyapti. Kelgusi kasblar, kelajak kasblar degan masalalar ilgari surilib, mana shu rivojlanish uchun muhim bo'lgan sohalarga kadr tayyorlovchi yo'nalishlarda demak davlat grantini oshirib borish masalasi qo'yilgan va bu mana shu farmonda o'z aksini topgan. Demak, ta'lim yo'nalishlari bo'yicha tasdiqlangandan keyin oliy ta'lim muassasalari kesimida umumiy kvotalar tasdiqlanadi. Bu umumiy kvotadan demak davlat grantiga ulushlar belgilanadi foizda yo'nalishlar bo'yicha. Albatta qaysi yo'nalishda bu 50% bo'lishi mumkin, qaysi yo'nalishda 18% bo'lishi mumkin, 25%. Mana shunga mos ravishda yo'nalishlarda oliy ta'lim muassasalari eng yuqori ball olgan talabalarni oladi o'ziga. Ya'ni bu talabani tanloviga ko'ra oladi. Demak, yuqori ball yo'nalish bo'yicha yuqori ball olgan abituriyentlarimiz ko'proq qaysi oliy ta'lim muassasasini tanlasa, o'sha yo'nalishda. Demak, o'sha oliy ta'lim muassasasida ko'proq davlat granti olish imkoniyati bo'ladi. Bu o'sha, demak, belgilangan foiz chegaradan oshmagan holda. Bu albatta birinchidan o'sha abituriyentlarni ta'lim yo'nalishidagi eng yuqori bilimga ega bo'lganlarni davlat grantiga kirish ehtimolligini oshiryapti. Va yaxshi deb bilgan oliy ta'lim muassasalarida grantda o'qiydigan talabalar sonining oshishiga olib keladi. Bu o'z-o'zidan ertaga qaysidir oliy ta'lim muassasasida grantda o'qiydigan talabalar soni kam bo'lsa, u rektor o'ylab ko'radi, kollektiv o'ylaydi oliy ta'lim muassasa. Nima uchun kam? Demak, uni tanlamayapti yoshlarimiz. Demak, o'ziga o'zi baho berib, ya'ni abituriyentlar oliy ta'lim muassasasiga baho berib qo'yadiki, mana bunda zo'r, bunda yaxshi emas degani. Mana shu o'z-o'zidan oliy ta'lim muassasalarini kelgusida o'zisi ishlashini reklamalarni kuchaytirish, sharoitlarni yaxshilashga harakat qilishiga undaydigan mexanizm. Qolaversa, mehnat bozorida ehtiyoj yuqori bo'lgan yo'nalishlar ham albatta inobatga olinadi. Da, davlat buyurtmasi tomonidan buyurtmasi asosida kadrlar tayyorlash ko'payib boradi. Yana bitta oliy ta'lim muassasalari raqobatni ham kuchaytiradi bu narsa. Raqobat. Albatta. Yana bir muhim o'zgarish bu ta'lim granti asosida tahsil olgan talabalarning o'qishni tamomlaganlaridan so'ng kamida 3 yil ishlab berish majburiyati bekor qilinayotgani bilan bog'liq. Menimcha bu yoshlarimiz uchun, bitiruvchilar uchun juda ham katta imkoniyat bo'lsa kerak. Albatta, bu farmonda mana shu yoshlarga ko'proq imkoniyatlarni berish normalari keltirilganki, mana shu 3 yil ishlab berish majburiyati bekor qilinishi, demak, bu mana shu yil qabul qilinadigan talabalarimizdan boshlab joriy qilinadi, ular bitirgandan keyin. Bu o'z-o'zidan ularga majburiyat, demak, olib tashlanyapti. Lekin baribir davlat buyurtmasi asosida o'qigan
bitiruvchilarimiz kelajakda baribir o'sha davlat tashkilotidami, xususiy sohadami, uni ahamiyati yo'q, demak, jamiyatga foydasi tegsa bo'ladi degan maqsad qilingan. Tushunarli. Prezidentimiz farmoniga muvofiq 2024-2025 o'quv yilidan boshlab oliy ta'lim tashkilotlari talabalariga davlat grantini ijtimoiy rag'batlantiruvchi grant va ta'lim granti shaklida ajratish to'g'risidagi taklifi ma'qullanish bayon etilgan. Marhamat, shunga izoh bersangiz farmonni mana shu bandiga. Bizda, demak, bugungi kunda davlat buyurtmasi qabul parametrlari bor. Mana hozir o'sha yuqorida gaplashganimiz, bunda barcha toifadagi abituriyentlar ishtirok etishi mumkin bu tanlovda. Va bundan tashqari alohida ijtimoiy grantlar deb nomlangan va bu imtiyozlar, nogironligi bor shaxslar uchun 2% umumiy kvotaga nisbatan davlat mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari. Mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari uchun umumiy kvotaga nisbatan 1% davlat granti asosida yoki harbiy xizmatda o'sha nogiron bo'lgan yoki harbiy xizmatda halok bo'lganlar farzandlari uchun alohida davlat grant asosida kvotalar berilgan, xotin-qizlar uchun berilgan. Bu barchasi, demak, o'sha ijtimoiy grantga kiradi va bunga qo'shimcha, demak, o'sha xotin-qizlarni kontraktga kirgan xotin-qizlarni mahalliy hokimliklar tomonidan to'lab beriladigan qismlari ham bor, o'sha kam ta'minlangan, ijtimoiy holati yaxshi bo'lmagan. Bu ham o'zingizdan o'sha ijtimoiy grantga aylanib qoladi bu holatda ham. Mana 5-iyundan davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha abituriyentlardan arizalarni qabul qilish boshlandi deb aytdik. Abituriyentlar hujjatlarini onlayn tartibda topshiradimi yoki avvallardek oliy ta'lim muassasasiga borishlari shartmi? Yo'q, albatta, bu hozir juda qulay tizim yaratilgan. Bu o'sha abituriyentlarimiz 24/7, ya'ni demak, xohlagan paytlarda ro'yxatdan o'tish mumkin. Bu yana ro'yxatdan o'tish saytini yana bir e'lon qilib o'taman. may.uz.bmb.uz saytidan bemalol o'tishlari mumkin bo'ladi. Haqiqatan to'g'ri ta'kidladingiz, mana 5-iyundan boshlandi. Bu 25-iyungacha davom etadi. 25-iyun kuni ham qabul onlayn ro'yxatdan o'tish mumkin bo'ladi. Shu onlayn ro'yxatdan o'tayotgan paytda abituriyentlarimiz birinchi bosqichda shu fanlar majmuasini tanlayotganda, tilni tanlayotgan, hudud tanlayotgan paytda shu shoshilmasdan tanlashni maslahat berardim. Demak, onlayn barcha hujjatlarini topshirishlari mumkin. Avval test, so'ng tanlov degan tamoyilni siz ham tilga oldingiz. Mana shu tamoyilga muvofiq oliy ta'lim muassasasiga o'qishga qabul qilinmagan abituriyent keyinchalik mana shu o'qishni professional ta'lim muassasasida davom ettira oladimi? Ya'ni unda shu professional ta'lim muassasasini tanlash imkoni taqdim etilyaptimi? Albatta, farmonda bu narsa aniq belgilab berilgan. Demak, o'sha davlat oliy ta'lim muassasalariga tanlov e'lon qilingandan so'ng, agar haqiqatan davlat ta'lim muassasasiga kirish imkoniyatiga ega bo'lmagan abituriyentlarimizga 10 kun muddatda professional ta'lim muassasalariga, demak, qaysi kasbga, qaysi muassasaga kirish bo'yicha imkoniyat beriladi. Alohida qabul parametrlar doirasida tanlovda ishtirok etish uchun asos bo'luvchi imtiyozga ega abituriyentlar toifasiga kimlar kirishini aytib o'tdingiz, ya'ni bu nogironligi bor shaxslar, qolaversa mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari va boshqa toifadagi insonlar deb alohida qabul parametrlari doirasida biz bu haqida gaplashdik. Hozirgi paytda ta'lim grantini mana shu oliy ta'lim tashkilotlari talabalariga tabaqalashtirgan tartibda bir o'quv yili uchun ajratish tartibi hozir barchaning diqqat e'tiboridagi masala. Marhamat, shunga ham izoh bersangiz. Endi bu yilgi o'sha qabuldan birinchi kursga qabul qilinadigan talabalarimizdan kurslardan boshlab, ya'ni bu demak keyingi yildan joriy etiladi. Ikkinchi kursga o'tayotganda keyingi kursga o'tayotganda o'sha yakunlangan kursdagi ko'rsatkichlari, o'zlashtirish ko'rsatkichlariga qarab, demak, davlat grantlarini tabaqalashtirish masalasi qo'yilgan. Bu o'zidan o'sha grant bu kafolatlangan tur yilga emas degan masala qat'iy belgilandi va demak, davlat grant asosida kirgan talabalarimiz, demak, endi o'qish davrida o'sha grant saqlab qolishga harakat qiladi. To'lov shartnoma asosida kirgan talabalarimiz keyingi yilda davlat granti olishga harakat qiladi va bu, demak, bir tomondan kontraktga kirgan talabalarimiz ham umidni yo'qotmaydiki, bir yil yaxshi o'qisam keyingi yil grantga o'taman degan masalan. Aksincha, grantga kirgan talabalarimizni kirgandan keyin tashlab qo'yish holatlari bor. Bu holatda ham o'z-o'zidan
bunaqa fikrlar yo'qoladi. Agarda yo'qolmasa, demak, u keyingi yilda davlat grantidan ajralib qoladi va u shartnoma asosida o'qishga majbur bo'ladi. Bu barchasi o'sha talabalikka qabul qilingandan keyin ham yoshlar o'zi sizda ishlashi, o'sha ko'proq nimagadir intilishiga majburlovchi mexanizmlardan biri. Bozorda talabalar o'rtasida sog'lom raqobat yuzaga keltiradi. Qolaversa ta'lim sifatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Albatta, albatta. O'qishga qabul qilish bo'yicha kirish imtihonlari iyul-avgust oylarida o'tkazilishi belgilangan. Qanday tartibda bo'lib o'tadi? Shu haqda ham kengroq ma'lumot bersangiz. Albatta, farmonda demak kirish imtihonlari demak iyul-avgustda belgilangan. Uning muddatlari bo'yicha davlat komissiyasi tomonidan belgilanib beriladi. Hozirgi kunda Bilim malakalarini baholash agentligi tomonidan barcha hududlarda 93 ta yopiq pavilonlar tanlab olingan. Demak, barcha o'sha tashkilotlar bilan kelishuvga kelishildi ham. Shu bo'yicha hozir ishlar olib borilyapti. Undan tashqari hozir xavfsiz shahar bilan ham ishlab olib borilyapti, chunki shaffoflikni adolat ta'minlash maqsadida bu jarayonlarga alohida e'tibor beriladi. Undan tashqari o'sha bilasizki, tez jarayonda nazoratchilar, bu hozirgi kunda bizda ro'yxatda o'tgan 10 mingdan ortiq kishi nazoratchi sifatida ishtirok etmoqchi bo'lib ariza bergan bo'lsa, mana tanlovlardan keyin hozir 3700 dan oshiq nazoratchilarimiz tanlab olindi. Demak, ular bilan shartnomalar tuzildi. Bu kishilar ham hozir o'sha tez jarayonlarga tayyor. Hozirgi kunda demak tez jarayonlarning kunlarini belgilab, o'sha davlat komissiyasidan belgilangan ekan, biz e'lon qilamiz qachon bo'lishi va qayerda. Test sinovlari jarayoni onlayn tarzda bevosita ota-onalarga, abituriyentlarning yaqinlariga namoyish etib boriladi. Albatta, albatta. Har yil bu narsa bor. Demak, ota-onalarimiz bevosita o'sha onlayn rejimda, demak, o'sha abituriyentlarning test topshirish jarayonlarini bevosita kuzatib turishlari mumkin bo'ladi. Maqsad shaffoflikni ta'minlash. Maqsad albatta shaffoflik, adolatni ta'minlash. O'zi bu yil qancha abituriyentlardan hujjat topshirish prognoz qilinmoqda? Reja qanday? Sizlarning hisob-kitoblaringiz bo'yicha. Albatta, bu har yili bu narsa jarayon amalga oshiriladi, chunki biza binolarni tanlab olishda albatta shu prognoz asosida tanlab olinadi. Bu yilgi prognozimiz asosida 1 million 200 mingdan oshiqroq abituriyentlar ro'yxatdan o'tishi kutilyapti. Deb har birta hududlar bo'yicha kesimda qanchadan topshirish ham bor. Shundan kelib chiqib, agar hozirgi kunda shu prognoz asosida hisoblaydigan bo'lsak, bir kunda 80 mingdan ortiq abituriyentlar tez jarayonga ishtirok etishi mumkin. Prognozim asosida 1 million 200 ming ochiq kutilyapti. O'zi hozir qaysi yo'nalishlarga yoshlar orasida qiziqish kuchaygan deb o'ylaysiz? Endi oxirgi yillarda umuman tanlov yuqori bo'lgan yo'nalishlar bor, bu IT sohasiga, keyin xorijiy tillar yo'nalishlarida pedagogika. Endi bizda o'sha an'anaviy o'sha iqtisodiyot va yangi yo'nalishlar ochilgan, masalan o'sha dasturiy injenering yoki robototexnika. Mana shu sohalarga endi ko'proq pedagogika sohasiga ham qiziqish tanlov yuqori bo'ladi. Asosiy mana shu sohalarda tanlov nima deb bir o'ringa tanlov yuqori ko'rsatkichga ega bo'ladi va qiziqish yuqori shu nimalarga yo'nalish. Yildan yilga abituriyentlardan hujjat topshirish, ariza qabul qilish soni ortib bormoqda, to'g'rimi? Albatta. Oliy ta'lim olish istagida bo'lgan yoshlar saf kengayib boryapti. Buni siz nima bilan izohlagan bo'lardingiz? Mamlakatimizda oliy o'quv yurtlari sonining ortib borayotganimi yoki bo'lmasam ta'lim sifatida qandaydir ijobiy o'zgarishlar bordir? Albatta, bu yerda yoshlarimizni o'sha bilimga bo'layotgan bilim olishga ishtiyoqi baland bo'layotganini hisobga olishimiz kerak. Undan tashqari mana hozir aniq soni Abdulla aytadilar, chunki hozirgi kunda oliy ta'lim muassasalari soni ham oshib boryapti, nodavlat ta'lim muassasalari ham. Bularning hammasi shu yoshlarimizni bilimga bo'lgan imkoniyatini oshiryapti. Men o'ylaymanki, bugungi kunda o'sha kasbga bo'lgan qiziqish ham yoki o'sha abituriyentlarimizni qaysidir bir kasbni egallab o'zining sohasi bo'yicha kuchli mutaxassis bo'lishga, mana yuqoridan ta'kid etdik, raqobatni kuchaygani hisobda o'sha yoshlarimizni bilimga bo'lgan chanqovligi ham oshib boryapti, o'ylayman. Menimcha, bu yoshlarimiz asosan bilimga bo'lgan ishtiyoqi balandligi deb hisoblayman. Endi mana oxirgi yillarda umuman keyingi 6 yilda oliy ta'lim muassasalari soni deyarli 3 barobarga oshdi. Talabalar soni bugungi kunda 1 350 mingdan oshgan. Bu yaxshi ko'rsatkich, ya'ni oliy ma'lumotli bo'lishga qiziqish yuqoriligi sababi jamiyatda umuman oliy ma'lumotli bo'lish ko'p bo'lgan jamiyat bu rivojlanadi, xohlaymizmi yo'qmi? O'sha oliy ma'lumotli bo'lgan shaxs qanaqadir kasbga ega bo'ladi va qo'lida hujjati bo'ladi. Kamida o'sha o'zini ish bilan ta'minlash imkoniyati yaratiladi unda. Ya'ni o'zi qanaqadir tadbirkorligi yoki boshqa nimalar bilan
har bitta yaratilgan ish o'rni bu jamiyatga, umuman iqtisodiyotga foyda hisoblanadi. Bu yaxshi, yoshlar ko'proq, demak, qiziqishi yuqoridagi. Endi mana hozirgi kunda oliy ta'limda umuman o'sha ko'proq muhandislik sohalariga qiziqish yoshlarni qiziqtirishga yo'naltirilyapti. Buning asosiy sababi, demak, muhandislik sohalari bugungi kunda umuman jamiyatda rivojlanishning asosiy bo'g'ini hisoblanadi. Masalan, o'sha bizda eng ko'p soliq to'lovchi yoki eng katta korxona, eng ko'p foyda keltiradigan tashkilotlar ro'yxatlari mana chiqa boshladi. Oxirgi yillarda e'tibor beradigan bo'lsak, har doim deyar ro'yxat barchasi o'sha muhandislik sohasidagi sanoat tashkilotlari hisoblanadi. Demak, asosiy bizdagi rivojlanayotgan sohalar mana shular va shu sababli bu yilgi qabul kvotalarida ham parametrlarda davlat grantini oshishi asosiy mana shu sohalarga nima qilingan. Bu farmonda ham keltirilgan o'sha sog'liqni saqlash, muhandislik sohalari bu demak kelajakda mana shu sohalarni ko'proq rivojlantirishga e'tibor qaratish uchun davlatimiz rahbari demak aniq ko'rsatma beryaptiki farmon bilan mana shu yo'nalishlarda ko'proq bilimli yoshlarni qabul qilib, yoshlarni ko'proq qiziqtirish. Shorinda oliy ta'lim tizimiga oid xush xabarga e'tibor qaratsak, ya'ni bugundan barcha ijtimoiy tarmoqlarda barchamiz xabar topdik. O'zbekistondagi ikkita oliy ta'lim muassasasi QS xalqaro reyting tashkilotining 2025 yil uchun top 1000 oliy o'quv yurtlari reytingiga kiritildi. Bu Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti hamda O'zbekiston Milliy universiteti. Albatta, bu har bitta mana shu oliy ta'lim muassasasi, oliy ta'lim sohasi xodimlariga g'urur iftixor bag'ishlaydi. Aytingchi, mana shu xushxabarni siz qanday qabul qildingiz? Mana shu O'zbekistondagi ikkita oliy o'quv yurtining shu nufuzli reytingga kiritilishi mamlakatimiz oliy ta'lim tizimiga nima beradi? Sifatiga qanday ta'sir ko'rsatadi deb o'ylaysiz? Bu yangilik nafaqat tizimdagilarni, butun respublikadagi barchani quvontiradi deb hisoblayman. Sababi bu o'z-o'zidan O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarining saviyasi va salohiyatini xalqaro darajada ko'rsatib berish. Ya'ni ko'pchilik ro'yxatda ko'radiki, demak O'zbekiston oliy ta'lim muassasasi borligini ham shuna hattoki oddiy qilib aytganda bu universitet, masalan Milliy universitetni o'zim bitiruvchi sifatida juda ham xursand bo'ldim birinchi navbatda. Mana bu ikkinchi oliy ta'lim muassasasi irrigatsiya universiteti ham muhandislik sohasi uchun kadr tayyorlovchi oliygoh e'tibor beradigan bo'lsak, demak bu yerda bitta oliygohimiz muhandislik sohasi, ikkinchisi fundamental sohada kadr tayyorlovchi ikkita katta universitet hisoblanadi. Bularni qatoriga keyingi yillarda yana oliy ta'lim qo'shilishga harakat qilayotgan oliy ta'lim muassasalari bor. Biz xohlaymizmi yo'qmi, umuman ta'lim xalqaroqlashishi kerak endi. Ya'ni bu degani ma'lum bir hududda alohida ta'lim sharoiti, ta'lim muhitini yaratib rivojlanish qiyin. Shu sababli mana 5-fevralda davlatimiz rahbari ham aynan ta'lim sohasida o'tkazgan yig'ilishlarda o'sha dasturlarni top 300-talikka kirgan oliygohlar dastur asosida shakllantirish yoki o'sha oliy ta'lim muassasalarini ta'lim yo'nalishlarini optimallashtirish masalalari, oliy ta'limda yo'nalishlarni professional ta'lim yo'nalishlarini oliy ta'lim yo'nalishlariga muvofiq qayta ko'rib chiqish masalalari qo'yilgandi. Buni barchasi o'sha xalqaro darajaga chiqish masalasi qo'yilgan. Bizda o'sha 10 oshiq, adashmasam 11 oliy ta'lim muassasasidagi ta'lim yo'nalishlari ma'lum qismda xalqaro akkreditatsiyadan o'tkazildi. Bu o'z-o'zidan demak xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan ta'lim dasturlarini bo'lishi, xorijiy o'qituvchilarning ko'proq kelishi, bu reytingga kirishi, demak xorijiy talabalarni oshishiga olib keladi. Bu xorijiy talabalarni demak oliygohlarda ko'p o'qishi, demak bu oliygohlarda yana ham dunyoga tanilishiga sababchi bo'ladi. Shu sababli bu reytingga kirish juda ham yaxshi xushxabar. Yana oliy ta'lim muassasalari keyingi yillarda kiritishga tayyorgarlik, umuman kirish uchun harakat qilayotgan oliy ta'lim muassasalari juda ham ko'p. Buni soni ko'payib boradi, xudo xolasa yaxshi natijalar bilan. Ya'ni xalqaro mana shu oliy ta'lim tizimiga
integratsiya jarayoni sari biz yana bir qadam tashladik. Shunday. Albatta, bu integratsiya juda haqiqatan xursand bo'ldik bu narsani eshitib mana. O'zimiz ham 2-3 marta o'qidik, haqiqatan mana shu ikkita oliy ta'lim muassasasi shu xalqaro miqyosda tan olinganligi va albatta o'sha yerdagi xizmat qilayotgan xodimlarni, pedagoglarni, o'sha abituriyentlar, studentlarni, talabalar hammasini mehnat deb o'ylayman. O'ylaymanki, mana shu chiqqan farmon ham mana shu shunaqa oliy ta'lim muassasalarini ko'payishiga xizmat qiladi, chunki vazifalar juda aniq qo'yilgan. Farmonda ham shu agar aniq bajarilsa, men o'ylaymanki, mana Abdulla aytgandek, bunaqa oliy ta'lim muassasalari soni yana ortadi. Prezidentimizning farmonida aynan magistratura yo'nalishiga qabul bo'yicha qanday yangiliklar bor? Biz hozir bakalavriat yo'nalishiga e'tibor qaratdik. Magistratura yo'nalishida qanday yangiliklar, o'zgarishlar joriy etilmoqda? Magistratura mutaxassislari qabul qilishda xabarimiz bor, demak, xorijiy tillar bo'yicha ta'lim mutaxassislarga C1 darajadagi xorijiy tilni bilish bo'yicha sertifikat, boshqa barcha ta'lim mutaxassislarga B2 darajadagi sertifikat talab qilingan. Oxirgi o'sha 2 yil qabul natijasi bo'yicha vakansiya deymiz, bo'sh qolgan o'rinlar soni ko'paydi va mana shu 50% va 50%dan ortiq joylar bo'sh qolgan ta'lim sohalarining mutaxassislariga bu yildan boshlab, yangi 2024-2025 o'quv yilidan boshlab qabul qilishda B2 darajadagi sertifikatlar B1 darajaga tushirildi farmon bilan va bu o'zidan o'sha mutaxassislardagi oldingi yillarda qolib ketgan vakant o'rinlar sonini qisqarishiga sababchi bo'ladi. Boshqa barcha jarayonlar, demak, oldingi yillardagi tartibda qoldi. Tushunarli. Mana shu farmonda yana qanday muhim o'zgarishlar bor? Bugun biz balki e'tibor qilmagandirmiz, balki e'tibordan chetda qoldirganmiz. Qanday o'zgarishlarni yana siz aytib o'tgan bo'lardingiz, abituriyentlar uchun, ularning ota-onalari uchun foydali bo'ladigan. Endi farmonda umuman farmonda asosiy masalasi mana bu birinchi o'rinda tanlov abituriyentlar uchun tanlov 2 bosqichga o'tganligi bu ularga birinchi bosqichda mas'uliyatni oshirdi. Sababi birinchi bosqichda mana bugundan boshlangan tanlov tanlash jarayonida u faqat fan majmuasi tili va test topshiradigan hududini tanlaydi. Bu yerda ta'lim yo'nalishi yoki oliy ta'lim muassasasi yoki ta'lim kvotalar haqida ma'lumot yo'q. Ya'ni bu nima degani? Bu demak, abituriyent birinchi navbatda o'zi bilimi yuqori deb bilgan fanlari bo'yicha imtihon topshirishga demak ariza beryapti. Va imtihon topshirgandan keyin, ballni olgandan keyin u demak o'sha o'zi imtihon topshirgan ikkita fan bo'yicha, asosiy fan bo'yicha ta'lim yo'nalishlari oliy ta'lim muassasalarini tanlaydi. Va o'sha yerda tanlashda keyingi ikkinchi bosqichda tanlashda demak kvotalar bo'ladi va oxirgi 3 yillik o'sha yo'nalishlarga o'tish ballari bo'ladi va demak talaba abituriyent o'zidagi ball bilan tanlash imkoniyati va o'zini kirish imkoniyati yuqori bo'lgan yo'nalishlarga oliy ta'lim tanlash imkoniyati yaratilib berilyapti. Bu demak mas'uliyat birinchi bosqichda asosiy mas'uliyat o'zida. Yana bitta farmonda bitta qism bor, bu ta'lim sifatiga qaratilgan asosan oliy ta'lim tashkilotlarida davlat, nodavlat, xorijiy barchasiga tegishli kunduzgi ta'limdagi talabalardan oshib ketmagan sonda demak boshqa ta'lim shakllariga qabul qilish belgilandi. Ya'ni bu degani kechki, sirtqi, masofaviy ta'lim shakllariga qabul qilingan talabalar soni kunduzgi ta'lim shaklidan oshib ketmasligi kerak. Ya'ni bu o'z-o'zidan asosiy masala kunduzgi ta'limda kadr tayyorlashni kengaytirishga qaratilgan va sifatli ta'limga. Rahmat javoblaringiz uchun hamda bergan ma'lumotlaringiz uchun. Eslatib o'tamiz, abituriyentlardan hujjatlarini qabul qilish 5-iyundan 25-iyunga qadar davom etadi. Ya'ni ular mana shu muddatda har yili test sinovi topshirish uchun ro'yxatdan o'tadilar.
Abituriyentlardan kimlarga bu yil talabalik baxti nasib etadi? Albatta buni vaqt ko'rsatadi, ammo shunisi aniqki, test sinovlariga puxta tayyorgarlik ko'rgan, fanlarni yaxshi o'zlashtirgan va o'z bilimiga ishonganlar albatta talabalar safidan joy oladilar. Bu studiya 24 da suhbatdoshlarimiz Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi departament boshlig'i Abduvali Xoliqov hamda bilim va malakalarni baholash agentligi direktori o'rinbosari Farhod Mirzayevlar bo'ldi. Tashrifingiz uchun ham tashakkur deymiz. Rahmat. O'zbekiston 24 dan uzoqlashmang. Dasturlarimiz davom etadi. Yangi soat boshida kunning muhim voqea-hodisalari tafsilotidan xabardor bo'lasiz. Salomat bo'ling.